Mana hozir Los Angeles'dan New York uchamiz, aeroportga keldik. Mana men hozir aeroportdaman. Burbank degan aeroportdan uchyapman, chunki Kaliforniyada ikkita aeroport bor ekan. Bor va shu aeroportga hozir keldim. Tekshiruvdan o'tib olaman. Keyin yana ko'rsataman sizlarga. Hozir tekshiruvdan o'tib oling. Sumkalarimni qo'yib. Mana hozir tekshiruvdan o'tib oldim. Va shu aeroportda hozir meni geytim A9. Men hozir A3-daman. Yo'lda shu do'konlarni ko'rib ketyapman. Mana shunaqa qizil gilamcha ekan. Krasnaya dorojka deydimi? Va shu A9 ga boramiz hozir. Yo'lda esa mana shunaqa narsalarni ko'rib ketamiz birgalikda. Hozir o'yladim, bular menga qanday joy berishadi deb o'yladim, lekin bilmadim, nima uchundir menga judayam yaxshi joy qilib berishdi, ya'ni biznes klassdan o'zim ham hayron qoldim. Samolyotga chiqarishni boshlashadi. Mening samolyotim kechqurun soat 9:00 uchyapti va tong saharda Bomdodda men yana Nyu-Yorkda bo'laman va keyingi videolarni albatta Nyu-Yorkdan sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Xayr ko'rishguncha deb qolaman sizlarga. Sog'-salomat bo'linglar. Ko'rishguncha xayr. Xuddi kinofilmga o'xshaydi. Qarang, navbat bilan samolyotga kiramiz va orqada qarang, shuncha odamlar turibdi yana navbatda. Va men ham hozir shu tepalikka ko'tarilaman. Shu ko'chadan hozir zinalar orqali samolyotga o'tiramiz. Bu ham juda qiziq bo'ldi. Xuddi nima desamkin, xususiy, ya'ni частный samolyotga o'xshaydi. Lekin rahmat baribir, men uchun juda ham chiroyli joy bo'ldi. Hozir men ekranda terdim va meni ismim chiqdi, ya'ni men bilan salomlashdi va men o'zimga kerakli bo'lgan narsalarni hozir buyurtma berish mumkin mana shu ekran orqali. Men manimki issiq choy bilan yetadi, manimki choy ichsam yetadi, chunki uyda ovqatlanganman va issiq choy manimki buyurtma beraman. Qani ketdik. Mana hozir bu yerda menga nechinchi getdan chiqaman, man bagajimni qachon olishimni ko'rsatishdi va samolyot 5:58 qadar ekan. Samolyotimiz ham qo'ndi. Tashqariga chiqamiz. Albatta rahmat deymiz. Thank you very much. Mana shu uzun koridor bo'ylab hozir bagajimizni olishga boramiz. Xudoga shukr, mana yerga ham qo'ndik va men hozir aeroportdan mana chiqyapman Starbucks. Lekin bu kofega o'chirdi. Ya'ni navbat judayam uzun, chunki erta sahar. Ertalabdan odamlar ishga chiqishgan va mana shu kofeni uchib manimcha davom ettirishadi sayohatligini. Mana qarang, navbat judayam uzun va mana bu yerda ovqatlanadigan joy, bu yer ham to'la. Va men hozir bagaj olishga boraman, chunki bagaj topshirganman. Bilasiz, Kennedy aeroporti judayam katta aeroport. Hozir qo'yamiz qayerda ekan meni bagajim. Mana shu yerda yozilgan bagaj klim va men to'g'riga yuraman. Mana bu duty-free do'konlari. Uskani tushirib qo'yaman, gapish qiyin. Bu esa parfum. Каролина Херрера. Поезда чекермады екен. Мана шуна қатырлар бар. Дойче Габана. Гуччи. Мана бу янги чыққан Гуччи. Прада. Мана шуна қатырлар. Босс. Тревел. Thank you.
Hazırmanın 5. serinin algı boramız. Bagaj alışken. Ve sizler bilen hayırlı zaman. Yenge videolarını albette New York'tan. Bana şu yerden kılışka hareket kılaman. Görüşkünce hayır.